Janob, men shunchaki kompyuter o'ynab o'tirgandim va men bu yerdan suv quvuri o'zidan o'zi otilib chiqdi. Mana suv quvuri, ana suv quvuri. Janob, endi bu suv quvurini tuzatsa bo'ladimi? Ha, albatta tuzatsa bo'ladi, lekin unga vaqt kerak. Ya'ni bir hafta ichida qilsak bo'ladi. Voy, demak men uyni bo'shatishim kerak. Endi men bir hafta qayerda yashayman? Mayli, hozir narsalarimni olay, keyin o'ylab ko'raman qayerda yashashni. O'zi unga 2 hafta, 3 haftalab vaqt ketadi, lekin hamma narsamiz o'zimiz bilan bo'lgani uchun bir haftada ulguramiz bemalol. Mayli, unda men sekin narsalarimni yig'ishtiraveraman. Mayli. Telefon apparati suvga quvurga tushib ketishga sal qoldi. Yaxshiyam tushib ketgani yo'q. Xo'p, stulni olib olamiz obunachilar va bo'ldi. Xo'p, janob, mayli, sizga ishondim. Ishingizga omad. Bir haftadan keyin gaplashamiz. Xo'p. Barchaga salom obunachilar. Sizlar men Nightboy. Bugungi videomizda bilmadim, hozir sizlarga tushuntirib bersam, suv quvuri yorilib ketdi. Endi qayerda yashayman men bilmayman. Xo'p. Shunchaki men o'tib o'ynab o'tirganimda suv quvuri yorilib ketdi va shunaqa bo'ldi. Yo, Jitel, nima gap? Yaxshimisan? Mening uyimda suv quvuri yorilib ketdi va qayerda yashashni bilmayman. Senda ideya yo'qmi bunga? Daraxtda yashasang bo'ladi. Ya'ni daraxtga uy qur. Jitel, kattakon rahmat senga, dushlik. Rahmat maslahating uchun. Xo'p, obunachilar, mana bizga Jitel maslahat berdi va bu maslahat menga ham ma'qul keldi. Endi biz narvon va yana bir ikkita narsalarni yasab olish uchun hozir biz daraxt chopishimiz kerak. Yaxshiyamki hamma narsam o'zim bilan. Xo'p, endi boltamni olamiz va daraxt chopishni ham boshlab yuboramiz. Xo'p, mana birinchi daraxtimizni ham chopyapmiz obunachilar. Obunachilar, shu joyda videoni pauza qilib, like bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin va kommentariyaga tushib xohlagan so'zingizni yozib ketishingiz mumkin. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Obunachilar, описаниеda Telegram kanalim ham bo'ladi. O'tib obuna bo'lib qo'yamiz va mening videolarimda chiqish uchun sizlarga imkon bo'ladi va biz u yerda videolarimizga odamlarni saralab olamiz. Omadingiz kelsa, videomizda chiqishingiz mumkin. Xo'p, mayli, hozir endi obunachilar biz daraxtga uy qurib olishimiz kerak. Undan oldin esa mana bu yerda pechkalarni olib olsam ham bo'laveradi. Xo'p, obunachilar, men o'zimga daraxt tanlayman. Mana bu daraxt menga ma'qul keldi. Endi sekin buni hozir o'zimga moslashtirib olaman va ichiga uy quraman obunachilar. Hozir biz birinchi bo'lib o'zimizga narvon yasab olsak bo'ladi. Chunki bizga hozir narvon kerak. Sababi biz daraxtdagi uyimizga chiqib olishimiz uchun. Xo'p, mayli, yog'ochlarni biz taxtaga aylantirib olamiz va taxtadan cho'plar yasab va cho'pdan esa narvon yasaymiz. Xo'p, mayli, hozir obunachilar, bu yerda adashmasam narvonni yasalish bo'lishi kerak. Jon ursin, yo'q ekan u. Mayli, hech qisi yo'q. Hozir amallaymiz. Yo'q, jon ursin, bu yerda ham yo'q. Mayli, hozir obunachilar, endi kelinglar, yaxshisi hozir cho'p yasab olamiz. Bo'ldi. Menimcha, men esimga tushyapti. Cho'pdan yasab olish. Yana ozgina cho'p kerak ekan. Bu cho'p yetmaydi bizga. Xo'p, mayli, hozir va bu yerdan cho'pni olamiz. Endi bo'lsa endi narvon yasashga o'tsak. Mana bo'ldi. Narvon mexanizmini, ya'ni narvonning yasalishini tushunib oldim. Xo'p, yo'q, lekin bizga 3 ta narvon yetmas ekan obunachilar. Xo'p, mayli, hozir buni amallaymiz bir narsa qilib. Xo'p, hozir men pastdan yana bir narvon yasab olishim kerak. Undan oldin ozgincha mana bu yerlarni to'g'rilab olsam bo'ladi. Xo'p, daraxt olma berdi bizga. Bu bizga kerak bo'ladi. Ya'ni qornimiz ochganda yeyishimiz mumkin. Obunachilar, agar sizlarga olma yo'qsa, kommentariyada olma so'zini yozib keting va mo'jizaga guvoh bo'lasiz. Xo'p. Endi bu yerni ham
Aha, bo'ldi obunachilar. Va biz tepani ham teshamiz. Va endi kengroq bo'ldi daraxtdagi uyimiz, ya'ni daraxtdagi chaylamiz. Xo'p, endi bu yerga yana bir narvon qo'yishimiz kerak. Bo'lmasa tepaga chiqishning ilojisi yo'q. Ilojisi bor, lekin qiyinroq bo'ladi meni o'ylashim bo'yicha. Xo'p, cho'plarni ketlikda va to'g'ri joylashtiramiz. Bu yerdagi cho'pni olib va bo'ldi. Endi yana 3 ta narvon berdi bizga va qolgan 2 ta narvon esa zaxiraga, ya'ni zapasga. Xo'p, mayli, endi biz o'zimizning mebellarimizni joylashtirib chiqsak, bu yerga yotoqimiz, yotoqxonamiz va stolimiz, ya'ni YouTube'ga video olishga stolimiz va bu yerga yaxshisi kelinglar, mana bu yerga stulni qo'yamiz. Telefon, ya'ni telefon apparatini bo'lsa, chap tarafga qo'yganimiz qulayroq. Xo'p, hozir endi notebookimizni, ya'ni kompyuterimizni joylashtirib olamiz. Xo'p. Endi bu yaxshisi bu narvonni olib tashlaymiz. Mayli, buni ham zaxiraga olib qo'yamiz va mana buni joylashtiramiz. Yo'q. Mayli, hech qisi yo'q. Noto'g'ri qilib qo'ygan bo'lsam ham, ya'ni noto'g'ri joylashtirib qo'ygan bo'lsam ham hech qisi yo'q. Hozir to'g'ri joylashtiraman. Agar sizga daraxtdagi uy qiziq bo'lsa, obuna bo'ling va men sizlarga mana shu daraxtda uy qurgan qishlog'imni tashlab beraman. Xo'p, hozir buni to'g'rilayman obunachilar va bo'ldi. Va nihoyat mana to'g'ri joylashtirib oldim. Endi bu verstakni, ya'ni narsa yasagichni tepaga, ya'ni o'zimizning daraxtli uyimizga joylashtirishim mumkin. Xo'p, obunachilar, agarda sizlar men bilan video olmoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalimga o'ting va omadli obunachilarimdan bo'lsangiz, mening qishlog'imga kelib birga video olishingiz mumkin. Ya'ni mening Minecraftdagi qishlog'imga. Yaxshisi bu pechkani o'rniga buni qo'yamiz, sandiqni, va bu pechkani bo'lsa kelinglar yaxshisi bu yerga va qolgan bloklarni esa joylashtirib chiqamiz sandig'imizga. Narvon, Xo'p, kirka, telefon va boshqa narsalar. Boshqa uyni ham qo'yib qo'yamiz, hech qisi yo'q. Endi qani yangi videoimni montajga eksportga qo'yib qo'yay va bo'ldi. Va yana bitta video YouTube'ga ham joylanyapti, ham montaj bo'lyapti. Xo'p, buni yopamiz endi. Va menimcha sizlarga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Mayli obunachilar, sizlar bilan qisqa vaqt ichida men Nightboy bo'ldim. Barchangizga xayr, ko'rishguncha.